Bo'lishi kerak и faoliyatni amalga oshirishga joyi bo'lishi kerak. Agar o'ziga tegishli bo'lmasa, kimning o'z joyida ijara shartnomasi asosida faoliyatni amalga oshirsa bo'ladi. Mabodo tushunmovchiliklar bo'lsa, savollar bo'lsa, marhamat. Siz bankdan olayotgan kreditlaringizni muddatini, u har xil, bank tomonidan berilayotgan hamma kreditlar, umuman, aynan davlat banklaridagi kreditlar, endi частный banklarda bundan mustasno holatlar bor. Siz olgan kreditingizni xohlagan paytda to'lash huquqingiz bor. Bu degani, misol uchun, oldingiz 5 yilga, 10 kunda yopib tashladingiz, imkoniyat bor. 9 soatgacha bir qayerdandir pulingiz qaytib keldi, qayerdandir bo'lmayotgan pulingiz keldi, shu foiz to'lab yurmang deb yopib tashlashingiz mumkin emas. 10 kunga foiz to'laysiz, kredit asosiy qarzni qaytarib yopib tashlaysiz, foydalangan kuningizga foiz to'laysiz.